So'nggi yillarda mahallalar infratuzilmasini yaxshilash, aholi uchun munosib turmush sharoitini yaratish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Yangi yo'llar barpo etilayotir, piyodalar yo'lakchalari qurilmoqda. Ko'chalar zamonaviy tungi yoritgichlar bilan jihozlanmoqda. Bu ishlar nafaqat mahallaning qiyofasini yangilaydi, balki aholi, ayniqsa bolalar va keksalar xavfsizligi hamda qulayligini ta'minlashga xizmat qiladi. Uzun tumani Chaqar mahallasida ham ochiq budjet dasturi doirasida amaliy ishlar olib borilmoqda. Bugungi kunda yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning markazida inson qadri, uning manfaati va farovon hayoti turibdi. Bu tamoyil ayniqsa mahallalarda olib borilayotgan amaliy ishlarda yaqqol namoyon bo'lmoqda. Chunki mahalla faqatgina hudud emas, balki odamlarni birlashtirgan, ularning hayoti, orzu-umidlari, quvonch va tashvishlarini o'zida mujassam etgan muqaddas maskan. Uzun tumani Chaqar mahallasida olib borilayotgan bunyodkorlik ishlari fikrimizning yorqin isboti. Bizning Uzun tuman Chaqar mahallamizda Open Budget dasturidan yutib olingan piyodalar yo'lakchasi, ariqlarni betonlash ishlari bo'lyapti. Bundan tashqari homiylarimiz tomonidan qishlog'imizda juda katta ishlar amalga oshirilyapti. 400 kilovatlik transformator o'rnatildi. 250 ta aholimizga mo'ljallangan. Qishlog'imizda 4416 ta aholimiz bor. 762 ta xonadon, 918 ta oilamiz bor. Qishlog'imizda bitta qabristonimiz bor. Qabristonimiz yo'llari asfalt qilindi. Yo'llariga yoritish chiroqlari qo'yildi. Katta ariqimizni bo'yiga ko'prik ishlari qilinyapti. Bundan tashqari eski suryog'ochlar yangilariga almashtirildi. Yana keyingi boramiz loyihalarimizda yo'llarimizni 5,5 kilometr asfaltlashlarni, ichimlik suvi bilan ta'minlashlarni qo'yganmiz. Nasib bo'lsa, ularni ham hamjihatlikda birga amalga oshiramiz. Hozir Open Budgetdan yutib olingan dastur davomida yo'laklarimiz bo'lyapti, yo'lning bir qismidan. Shu yilning ikkinchi yarmida yo'lning yangi qismidan ham qilish loyihaga qo'yildi. Nasib bo'lsa, qo'ygan loyihalarimiz amalga oshsa, yo'llarimiz yorug', ravon bo'ladi. Mahallamiz shahar tipidagi mahallalardan biriga aylanishiga men ishonchim komil. Buning uchun prezidentimizga rahmat katta. Ajratilgan 1 milliard 386 million so'm mablag' hisobiga Chaqar mahallasi hududidagi Shotut ko'chasining 1700 metr qismini obodonlashtirish, ariqlarini betonlash va o'rindiqlar o'rnatish, piyodalar yo'lagi qurish loyihasi doirasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan 1.9 kilometr piyodalar yo'lagi, velo yo'lak va nogironligi bo'lgan shaxslar uchun moslashtirilgan yo'laklar barpo etilmoqda. Shuningdek, 1700 metr beton ariq, 68 ta quyosh panelli ko'cha yoritgichi, 13 ta elektr beton ustuni o'rnatilmoqda. Qolaversa, 25 tadan o'rindiq va urna, 24 ta yo'l belgisi hamda 7 ta video kuzatuv kamerasini o'rnatish ishlari olib borilmoqda. Ma'lumki, 2026-yil mahallani rivojlantirish va jamiyatni yuksaltirish yili deb e'lon qilingan. Bu esa Uzun tumani uchun yangi tashabbuslar, yangi imkoniyatlar, yangi bunyodkorliklar yili sifatida boshlandi. Qishlog'imiz viloyatning eng olis qishloqlaridan. Mana ish jarayonlarini ko'rib turibsizlar. Hayolimizda yo'q narsalar bo'ldi. Piyodalar yo'lakchasining qurilishi bu bizlarda bir orzu edi. Loyihalar bilan tanishganimizda bu yo'llarning kengayishi, tungi yoritish qo'yilishi hayoldagi yo'q narsalardi. Kechqurunlari mana shu yerlarda bir yurib, qarilarga mashqlarga qatnashga, yoshlarga maktablarga borib kelishlarga, uyda xotirjamlik bo'ladi. Oldinlar bir tor yo'llarda yurib, bolalarimiz xavotir olib turardi hamma maktabga borib kelguncha. Mana endi bu yerda bir sharoitlar yaxshi bo'lib, hamma bu sharoitlardan juda xursand bo'ldi. Mana shu yerda qilinayotgan ishlarni ko'rib, oldingi ahvol bilan solishtirganda bizlar faqat shukrona aytishimiz kerak. Xuddi shahar bilan tenglashyapti bu yerlar. Bugun Chaqar mahallasida olib borilayotgan bunyodkorlik ishlari odamlarning kayfiyati va hayot sifatiga ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda. Bu sa'y-harakatlar ortida insonga bo'lgan g'amxo'rlik va ertangi kunga ishonch mujassam.